Assalomu alaykum, Madina Universal oshxonasiga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan spagetti makaronidan ajoyib taom tayyorlaymiz. Juda ham mazali taom. Kerakli mahsulotlarimizni tayyorlab olamiz. Ziravorlar, piyoz, ko'katlar, rayhon, qalampir, chesnok, tovuq go'shti, bulg'or qalampiri, pomidor va spagetti makaroni. Albatta, tabiiyligiga qarab go'sht, oddiy go'sht ishlatishingiz mumkin. Qaynab turgan suvimizga bir osh qoshiqda tuz solib, makaronimizni solamiz. Manda 500 gram makaron. Makaronimizni o'rta olovda 8-10 minut davomida qaynatib pishirib olamiz. Orada aralashtirib turish esingizdan chiqmasin. Tavamizga ko'proq qilib yog' solamiz. Zaytun yog'i yoki oddiy o'simlik yog'i solishingiz mumkin. Zaytun yog'ida mazaliroq bo'ladi. Endi tovuq go'shtimizni solib, qovurishni boshlaymiz. Ozgina suvlar ketib, tillarangga kirishi boshlashi bilan ketidan boshqa mahsulotlar solishni boshlaymiz. Mana pishishni boshladi. Juda ham ko'p qovuravermanglar, qattiqroq bo'lib qolishi mumkin, chunki boshqa mahsulotlar bilan ham yana pishib qizaradi. Piyoz solamiz, piyozni ham ozgina qovurib olamiz. O'ldirib, ozgina tillarangga kirgizib olamiz. Bu arada makaronimiz ham pishib qoldi mana. Buni endi idishimizga suzib olamiz. Mana makaronimizni suzib oldik. Endi qolgan mahsulotlarimizni solishni boshlaymiz. Men piyozim ozgina qizarib ketdi makaron olgunimcha. Sizlar qizartirib yormanglar. Bulg'or qalampirini solib, 1-2 aylantirib yoramiz. Juda ham ko'p qovurish shart emas, chunki tezda pishib ketadi. Ketidan pomidor solamiz. Pomidorni ham ozgina qovuramiz. 1-2 minut davomida qovuramiz. Bir osh qoshiqda tomat soldim. 1-1,5 osh qoshiqda tomat solsa yetarli bo'ladi. Mana qaynab turibdi. Endi ziravorlar, maydalangan zira, kashnich va qora murch soldim. Tabga ko'ra tuz, tuzini pishdan oldin rostlab olasizlar. Yana 200 ml suv quydim. Ko'katlar, chesnok, achchiq qalampir solsanglar ham bo'ladi. Men hozir solmadim. Keyinroq achchiq qalampir qo'shib iste'mol qilinadi xolochilar uchun. Mana endi makaronimizni solamiz. Makaronimizni solib, yaxshilab aralashtiramiz va gazimizni o'chirib, 5 minutga mazalari bir-biriga o'tish uchun yaxshilab aralashtirib bo'lgandan keyin qopqog'ini yopib qo'yamiz. 5 minut dimlanib turadi. Rayhon va kashnich to'g'rab sovordim. Mana achchiq qalampirlar bilan chiroyli qilib dasturxonga tortamiz. Hammaga yoqimli ishtaha, albatta sizlarga ham yoqadi deb o'ylayman. Video yoqqan bo'lsa albatta like bosib kommentariya qoldiring. Kanalimizdan uzoqlashmang, keyingi videolargacha salomat bo'ling.